Sezayotgan bo'lsanglar, hozir sezayotgan bo'lsanglar, oxirgi payt labimga rosa блеск suryapman, yoqyapti o'zimga, qizlar. O'ylardim, manga labimga блеск sursam yarashmasa kerak deb o'ylardim. Zo'r yartillab kun bo'yi turibdi. Nima qildi? Yangichadir. Zo'r atir ekan lekin. Yoqdi? Yani eng zo'rini topsan. Zo'r ekan. Yoqdi? Qizlar, ko'pincha erkaklarni bee'tibor deb o'ylaymiz, lekin erkaklar juda ham внимательный. Hozir ko'rganinglardek, qaranglar, mana shu atirni 2 kungina bo'ldi sepayotganimga, qayerga borsam, "Nima sepgansiz, nima sepgansiz?" deb so'rashyapti. Bu yangicha atir, Lovers atir. Idishlar shunaqa bo'ladi, narxi 1,5 million. Xuddi shunaqa стойкий и bemalol aytolmayman, bu atirni to'rtta sezon maza qilib sepsanglar bo'ladi. И eng zo'rini aytaymi, bu atirni xarid qilganinglarda mana bunisi подарка ga berilar ekan. Qaranglar, bu yerda oltita набор bo'ladi. Bularni hammasini hidi yoqdi. Вообще ishoninglar, mana bu Maldives shunaqa нежный, shunaqa легкий, вообще yoqadi sizlarga ham. Hammasi легкий atirlar, yozga ham, подарка ga ham zo'r. И manga har doim, bilasizlar, mashinamda mana shunaqa kichkina atirlarim turadi. Bu mabodo uydan shoshib chiqib ketganda atir sepishga ulgurmasanglar, mashinada sepib olasizlarda, zo'r. Mana bunisi Milena, Izabella, Garmoniya и mana bu Loversni kichkinasi hozirgina. Mana bu Izabellasini ham hidi rosa zo'r. Hammasini sepib tashlayapman. Bu набор, qizlar, sizlarga boyagi katta Loversni olganinglarda mutlaqo bepul sovg'a sifatida beriladi. Anaqa chiroyli. Faqat man buni ochib qo'yganmanda, o'sha hidini hidlab ko'rdim. Hammasi, prям hammasini hidi yoqdi. Bu aynan har doim ishlatadigan, hamma ishlatadigan atirlardan umuman farq qiladi. Стойкость i bilan ham, и hidini boshqachaligi bilan ham. Bu atirda to'plamini Piyola Marketdan xarid qildim. Sizlar ham bemalol kirib xarid qilsanglar bo'ladi. Даже muddatli to'lovga, ya'ni bo'lib to'lashga olsanglar bo'ladi. Safpalaga, подарка larga вообще ideal tanlov. И bu atir umuman sizlarga sal yosh tanlamaydi. Misol uchun, borsangiz atir olgani, yoshlari nechida примерно, yoshroqmi, yoshi kattaroqmi deyishadi-ku. A bu atir yoshi kattalardan tortib yosh qizlargacha mos keladi. И 100% уверен man, hammaga yoqadi. 500, 600, 1000 dollarli atirlarni unutinglar. Xuddi shunaqa zo'r. И qaranglar, manga yoqqani, bunisi judayam barakali. И buni orqasidan bu kelyapti aytganimdek tekinga. И idishlari ham zo'r, подарочный. Kimga bersanglar ham rosa yoqadi, приятный. O'zi mana buni ishlatsa, kimga bersanglar, mana buni sovg'a qilsa ham bo'ladi. Lekin bularni hidi ham zo'rda. Masalan, man hech kimga bergim kelmayapti. Profilda sizlar uchun отметка qilib qo'yaman. Kirib xarid qilib olinglar. И aytganimdek, muddatli to'lov ham bor.